Kattalar. Ana shu kattaga mana birinchi o'ringa berasiz, mana kubik. Yo'q, mayda. Kim o'ynar birinchi? Xo'sh, mana shu jamoaning kapitan komandasining boshlig'i Niyozov Jasurjon. Bormi? Mana kubik bilan taqdirlaymiz. Gol urganlarga Shampan ochchi, nima ochib o'tiribsan? Rasmchasini esdaligi. Yigitlar, mana trener o'zi beradi. Mana jamoamiz mana Kattaqo'rg'on terma komandasidan bilasizlar, ikkinchi ligada haligi qo'ygan ekan. Shu mana shu gedralar, gedrami bu? Gedralarda o'sha jamoaning sardori mana bir temir ukamizga beramiz, o'sha yigitlarga haligi qilishligi uchun tarqatadi, o'zi biladi. Ularni tabriklaymiz. Ikkinchi ligaga nasib bo'lsa yaxshi o'ynasalar, keyin birinchi ligaga chiqib, oliy ligaga qarab harakat qilishlarini istab qolamiz. Sog' bo'lingizlar. Bizlarni mana tibber Sardorga bering. Ergashbonga arzimagan chog'amiz bor. Xabar bo'ladi. Sog'lab qo'yay. Bir qarsa olsin. Aziza. Hammalarga rahmat bolarim. Mana shunday tadbirni uyushtirganlar uchun, ishtirok etganlar uchun hammalaringizga katta rahmat. Yigitlar, sog' bo'linglar hammalaringiz. Hammalaringizga rahmat. Tamam, kimga? Qo'llan. 20 aloqaga. Sizlar tinchligimiz abadiy bo'lsin. Yashanglar, bolalaring bilan menga o'xshab yashanglar. Hammalar bundan zo'r qilib nasibda ta'minlash. O'zi biladi hammasi. Buni aytuvdim bir ikkitasiga. Kir, Akbar kirilishdi. Endi ana. Adashdi vaqtga ketdi. Hamon aka. Nodir, vaq aka. Vaq kerak. Har samarga shunimi? To'xta, sen. Sen qandaysan? Birinchisi olganlar. Olcha yeydi. Olcha yema. Yo'q, olcha bunga ko'p bermaydi. Kim beryapti bunga olcha? O'zi yeyapti. Yesa beraverasizlar. Ma. Hozir hammasi. Kel, ey. Yigitlar. Darsi, kel. Tamam, yo'lama. Kim qoldi? Ha, Mirtemir. Ha, Mirtemir. Yaxshiroq havo. Kelinglar. Qodir. Ha. Otang kelyapti. Ha, ichingman. Dadam boya bir so'kka ketgan, sen bitta baqirmoq ketib qolsin, dala o'tirgan. Hozir 36-marta ballarni bermasangiz bo'lmaydi. O'zimizni ballar, begona emas bu. Ikkinchi o'rinni kelam, o'zimiz kelam birinchi o'ringa. O'yin. Allohga shukr. Arxan qilishyapti. Yo'q, arxan. Nima? Nima qildi? Aralis. Voy, namni hidi chiqqan ekan. O'ynab Buni ham mana qiladi. Yo'q. Ochib yubordi o'shani. Nima ochib turaversin. Sizga shuni beraverdilarmi? Ha. Shuni ha, birinchi video qo'yib qo'ying. Ana uniki. Ha, qo'yavering, nima bor? Ya o'tiringlar, ya. Mana shu bugun eng aziz vaqtlaringizni ayamay mana shu Asadilloni bu turniriga xizmat qildinglar. Mana birinchi Sindarjonga ming rahmat, Mirtemirga, qolgan yigitlarga hammasiga ming rahmat. Iloyim sog' salomat bo'linglar. Kelgusilarda ham tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, hammamiz ro'zalarimiz tinchlik bo'lsin. Xush kelibsizlar. Alloh Alloh Asadullohning qo'lini ishlab bersin. Qolganlariga. Charchamadinglarmi yigitlar? Yigitlar. Dast qo'yinglar. Terlagansizlar hozir. Chopib, yolg'ondan bo'lsa ham. Aka yaxshimisiz? Sog'lik yaxshi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yaxshi, yaxshimisan? Akam yaxshimi? Sen qanday? Sog'lik yaxshi. Yaxshimisiz? Yaxshimi? Sog'lik yaxshi. Arama? Charchamading? Bu yaxshilar? Yaxshimi? Bo'lmasin-da. Ishtonga borib shunday bo'ldi. Ya non-ku dada. Javob aqqa borib o'ynamay. Men sinmayman-ku. Hamsa aka non pishiringlar. Ha, so'z. Qo'yavering, zindir. Endi men nonni olib chiqaman. Ye, qo'ying non-ku Tushunmay ham bu. Kuladi, hech kim. Shapshay nondan Yo'q, hech o'zi. Ha, ikkovda. Bundan 4 yeyman, undan bitta yeysiz. Qanisidan kamroq bo'lay. Bir-birini yesang joyiga boradi. Yaxshi. Yaxshi. Qo'laydimi? Sizlardan bir ana olib ket, tortishib ket. Yo'lda keldim. Adashda shunday qo'yapti, 11 bo'ladi, mana 1 bo'lyapti. Qatiblar. O'zim bitta 11 ko'rsatib hozir. 11 so'maydi. 11 ko'rsatib, Ahmadki deb bo'ldi-da. Qizil ko'rsatdi, sariq ko'rsatdi, yo'q. Sen o'ching, men oldim. Do'ppini olib o'tdi-da bu. Ildimi? Sardor jarsin bir tepdi, bu yer bir yemaylar, yomon yemaylar lekin. 20 ta ham o'zini o'ldi. Hozir futbol tarixidan beryapti-ku, ko'rasanmi? Вообще futbolga nima bo'lgan ekan, Yevropada. Eskan bilan beryapti. Ha, yo'q, so'day tunan guruhimizda sudyalar qochganini, 11 ko'rsatib so'ng bekor qilganlarini. Ana uni aytaman-da, Maradona aytaman, juda ham mashhur, lekin yomon qo'pol o'yinchi bo'lgan. Qo'pol. 3ta 4ta o'yinchi, ana o'yin yechmasa bittasini tepib, nariga qochib, shunaqa qilib ekan. Futbolga mumkin emas bo'lganini qabul qiling. Basketbol Bunday qilib turib ketdi. Yiqilib o'rganganda u. Bilmaymiz qanday yiqilib, qanday turishdi. Hamma joyim aytib to'xtamadan keyin bir joyini so'raman deb. Adim ikamiz qoldi, bizni защита chopkilar dublyajim yo'q, tepishim kerak. Bitta uy joyim. Ana shag'ini olib turib tepdim. So'ng davomida oyoqni yonboshi bilan tepdim-da. Endi bilaman. Oyog'imizdan chiqib ketadi, aka. Shag'idan shunaqangi tepdim, o'sha zat ko'tardi lekin odam. Ay, ko'tarildi, oyog'im ustiga oyog'im tushgan, yana ko'tarildi. Yo'l beramiz. Bara olam tinchlik xotirjam bersin, do'stga zor, dushmanga xor, nomardga muhtoj qilmasin. Iloyim safimizga hamisha saf qo'shilsin, safimizdan hech kim chiqmasin. Mana shu Polvontepa o'yingohini mana shu 3-4 ta sizlar yuqoriga ko'taringlar. Biz ham qo'limizdan kelgancha harakatini qilamiz. Mana Mamadalijon bor, Eshon bobomiz. Bu yerda ko'pchilik bor. Ilhomjonga ham Xudo kuch bersin. Xo'p, ishlarga rivoj bersin. Esonjonni ham ishlarga rivoj bersin. Hammamizni qilgan ishlarimizga rivoj, kasb-korimizga barakat bersin. Tramvayda yil yakunida borganda hammangizni yuzingiz yorug' bo'lsin. Ana shunday bo'lsin. Allohu akbar. Xush kelibsiz. Rahmat. Sizlarga Assalomu alaykum. Endi o'tiraversin. Ha, ketasanmi? Bering.